Hurmatli yurtdoshimiz, mana o'zingiz ta'kidlaganingizdek, boqimandalikni yo'qot, boqimandalikka chek qo'yinglar, temir daftardan chiqaringlar. Imkon qadar o'zini o'zi ish bilan band qilsin. Bir sotik yer maydoni bo'lsa ham bo'sh turmasin degan takliflaringizni ko'rib, bilib, yetishib turib jim qarab turolmadim. Men shu mana shunday joyimiz bor edi. Mana shu joyni ijara shartnoma asosida, shartnomaga yana pul to'layman. Yana kreditni mana yil kami 60-70% uchun kreditini qoplab davlatga to'lab qo'yganman qaytarib. A endi meni bu yerimni yana tortib olib kimgadir bergani bilan mayli hech kim kambag'al bo'lib qolmaydi, lekin meni mana bu mehnatlarim samarasini ko'raman degan bir vaqtimda bu ishlar kimga keragi bor edi? Auksionda sotib yuborib, auksionga o'zi uzun tuman hokimligi tomonidan qo'yilishi mumkin emas bo'lgan joy. Bu neytralka zonaga kiradi. Magistral tizimini yeri bu. Suv xo'jaligini Astana kanalini bosh qismida joylashgan. 4 yuzdan 11 kilometr Astana kanaliga uzun tuman hokimligi tomonidan yana qaror imzolagan. Qaror imzolab chiqarib beryaptida, o'sha qarorga asosan ish ko'rmayapti. Mayli o'sha qarorga asosan ish ko'rgan taqdirda ham, ko'rmagan taqdirda ham bu buni lekin viloyat kadastri tomonidan kadastr hujjatlari to'liq taqdim qilinmaganligi uchun mana shu sud jarayonlari bo'lib o'tdi. Uzun Sariosiyo fuqarolik sudi bo'lib o'tdi i viloyat sudi bo'lib o'tdi. Viloyat sudida ham xuddi shu bitta taklif, bitta qaror, bitta qaror, o'sha qaror yerni o'sha auksionda sotib olgan bolaga berish maqsad. Maqsad shu. Boshqa joyda auksionda ham joy berilayotgandir. Boshqa joyda ham auksionda qo'yilgan joylar bordir. Nafaqat mana shu bir kambag'alni ko'kartirmaslik maqsad shu. Ko'kartirmaslik maqsad mana shu kambag'allikdan chiqarmaslik maqsad. Bu O'zbekistonda bu kelajagi buyuk yangi O'zbekistonda bu qonunni o'zi bormi? Nima uchun bunday qiladi? Bu kelajak avlodimizni, kelajagimizni, farzandlarimizni, ertaga ulg'ayib kelayotgan farzandlarimizni bu qanday ularga qanday ta'sir qiladi? Menga ana shu savollarimga javob beringizlar. Yo javob beradigan odamlaringizni yuboring, muhtaram prezidentimiz. Sizlardan o'tinib so'raymiz. Mana shu joylarda shunchalik qo'l mehnatida ochganmiz. Mana bu turgan joyimni, turgan yerimni, mana bu turgan yerimni 50-60 santimetr qilib yerni kavlab olib chiqib, yana boshqa turpoq olib kelib, qori bilan aralashtirib, bu joyni mana shuncha qiyinicha mana tukayim kesilib ketdi meni. Mana parni yuqorisini stejka ham qilib qo'yganman. Stejka ham qilganman. O'zimni shu misol uchun ish o'rindiq yaratayin deb. Mana yo'l ochib qo'yibman mana. Yo'lni ochganman. Har yoqdan beton quydi. Bunga hech narsa demayapman. Lekin mana bu tomonda turpoq to'kib qo'yganman. Mana g'ish qo'yaman. O'zim turpoqni sotib olaman. Mana shuncha mana shuncha qilinayotgan ishlarimni samarasini men qachon ko'raman? Men shu savolga javob topolmayapman. 5 nafar qiz farzandim bor. Kelajagimda izimda bir qolib izdosh bo'ladigan o'g'lim bo'lmasa, men topgan tutganim mana shu 5 ta bolamga. Bugun kattasi 7-sinfda o'qiydi.
4-sinfda birinchi sinfda o'qiydi. Ikkitasi 5-sinfda o'qiydi. Endi men qaysini men talabini qondirib bera olay? Qaysini aytganini imkoniyat darajasidan chiqib kelgan holatda qo'liga pul berib, ustiga kiyim olib berib, yangidan yangi moda chiqib ketdi. Xo'p, nima qilish kerak ularni? Ularni kim boqadi? O kelajagimiz-ku. Bugun to'liq yemasa vaqtida, vaqtida kiymasa, vaqtida o'ynamasa, ularni qanday qilib, qanday holatda men ertaga qanday katta qilib, qanday uzataman? O'zingiz ta'kidlab o'tyapsiz-ku, 5 nafar qizi bor, farzandi bor odam o'zini o'zi osish kerak Toshkent shahrida. Nima uchun? Bu O'zbekiston Surxondaryo viloyatiga yetib keldi bu. Uzun tumaniga yetib keldi bu. Ertaga men qanday bu ahvolda qanday qilib men 5 nafar farzandimni uzata olaman? Yoki bo'lmasa 5 nafar farzandimni qanday qilib o'qita olaman? Oddiy kambag'al nima qilish kerak? O'zini mana bu osish kerakmi? Nima qilish kerak? Buning uchun so'raydigan odamni o'zi yo'q. Nima qilishim kerak men? Yo, o'zimni o'zim osib yuborishim kerakmi? Yo, nima qilishim kerak? Bir harakatni, bir shuncha harakat qilib qo'yib turib, yana yerda tortib olaman degan bunday gaplari menga oshiqchalik qilyapti. To'g'risini aytganda jonimdan to'yib ketdim. Nima qilay? Qayerga boray? Kimga borma, auksionni ma'qullaydi. Qayerga borma, auksionni ma'qullaydi. O inson shuni mayli auksion qonuniy ekan. Nima uchun shartnoma asosli emas? Nima uchun shartnoma o'z kuchiga ega emas? Nima uchun o'sha shartnomani o'sha qilayotgan odamlar vaqtida shu qonuniy dokumentini qilib qo'yib, qonuniy hujjatini olib borib, nima uchun ruxsat beradi o'sha auksionga yerni qo'yishdan oldin? Mana issiqxona qilingan. Mana shular auksionga qo'yib sotib yuborilgan. Mana shular auksionga qo'yib sotib yuborilgan. Auksionga sotib olgan, narxdan kafe, bar ochib olgan, do'kon ochib olgan. O'zi imorat qurish mumkin emas bo'lgan joy. Neytralka zona bu. Ertaga muhofaza tashlama zonasi bo'lish kerak. Bu yerda kamaz yurish kerak. Mana bu yerda qazganda, ariqni qazib chiqarganda mana bu yerda 5 metr kamidan masofa bo'lish kerak. Bu yerda qazish ishlari bo'ladi. Mana shunday ishlari har 5 yilda bo'lishi shart. Chunki loyqa suv keladi, loyqa suv kelganda ekamizda suv ko'tarish qobiliyati 5 kub. 5 kubga mo'ljallangan. Mana bu loyqa suvimiz ertaga mana to'lib toshib, ertaga bu juda katta ziyonlarga, juda katta bir talafotlar yuz berishi mumkin. Suv bosib ketishi mumkin. Qishloqda pasi bunchalik baland emas. Qishloqda pasi past joylashgan. O'shani hisobiga mana bu ariqni kovlash ishlari bo'lib o'tadi. Vaqt keladi buni. Mana shu 2022 yilda kuz oylariga mo'ljallagan texnika qo'yish kerak ekan. Endi aytishiga qaraganda bilmayman endi u yog'ini. Bizga mana shu yerimizni ijobiy hal qilishdan amaliy yordam berishlaringizni so'rayman. Hurmatli prezidentimiz, sizdan bir o'tinchimiz, siz oddiy xalqga bir yaxshi bir ko'zingiz bilan ko'rib kelib o'rganib chiqishingizni so'raymiz. Imkon qadar. Rahmat.